Ya, assalomu alaykum, Master Pirilo obunachilar. Sizlar bilan Abdural, sizlar Master Pirilo 04 kanalidasizlar. Aziz aka ukalar, mana jamoat Paxtabod qishlog'iga Tojikiston bo'yicha eng zo'r telefon usta Xudoyor Shartuzda ishlaydi. Ana shuni qishlog'iga, shuni hamsiyasini uyiga darvoza olib kelib qo'ydik. Mana darvozamiz qalin temirdan bo'lgan. Bu yoqda eniga keladigan bo'lsak, 5,40 bo'ldi общий, balandligi 3,60. Mana bu калитка si отдельно bu. Mana bu калитка si отдельно. Mana bu katta darvoza. Mana. Mana katta darvoza, mana. Bu odamni ham ko'taradi. Tanka bo'lsa, tankani ham ko'taradi. Nima deb qolaman, aziz aka ukalar, kimgaki mana shunday dizaynda, biz va siz ko'rmagan dizaynda mana shunday darvozalar kerak bo'lsa, bemalol shu ekrandan nomerga murojaat qilasizlar. Nima deb qolamiz? Hammaga sog'lik, omonlik, tinchlik. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha. Ha usta, nima настроение ngiz yo'q? Краска o'xshamadi nimagadir. Bu заказчик aytgandek chiqmadi краска. Hozir o'xshatamizda. Nima qilish kerak buning uchun? Qo'lingizni ko'taring, bo'ldi. Vau! Usta, bir fokus ko'rsataymi? Nima fokus? Qo'lingizni shunday ko'taring, bo'ldi. Vau! Dodari Bahanavadi cho'r. Mana darvozamiz va nihoyat mana shu rasmdagidek bo'ldi. Mana ekranga darvozani egasi tashlagan rasmni bir bor qo'yib o'taman, yana bir bor. Mana rasmni ko'rdingiz. Mana shu darvozani o'zi bo'lib chiqdi. Kimgaki mana shunday dizaynda, boshqacha dizaynda, biz xohlagan emas, siz xohlagan dizaynda darvoza kerak bo'lsa, mana shu ekrandan nomerga bemalol murojaat qilasiz. Ishing tushsa gadosan, ishi tushsa xudosan. Agar foydang tegmasa, yor do'stdan judosan. Aziz aka ukalar, menga murojaat tushadi. Nima uchun aka deydi, darvozalaringiz, materiallaringiz qimmat bozorga qaraganda. Bitta narsaga sizlar ahamiyat qilingizlar. Mana profil 8 ga 8 profil. Любой profilda 8 namudi bor. 8 namudi 8 xil narx. Ana endi qarang. Mana oddiy ruchka. Mana qarang. Ruchkani uchidan ingichka profil. Mana qo'l bilan qissangiz, mana profil egilib ketyapti. Ko'ryapsizmi? Ana bundan keyin bu darvozani ko'tarolmay mana egilib sinib ketgan pasti. Nima uchun bizni ishlarimiz qimmat? Hozir mana заказчик bir joyda darvoza olib qo'ydirgan ekan, hozir shuni remontga chaqirdi, bir oy bo'lmasdan sinib qoldi. Hamma секрет, hamma sabab mana shu profilda bo'ladi, aziz aka ukalar. Bizni profilimizda hammasi birinchi sort bo'ladi. Birinchi sort bo'lgandan keyin u narsa hatman qimmat bo'ladi. Qo'l bilan bir ikkita chillik bilan ko'tar, bitta darvozani bir tomonini ikki chillik bilan ko'taryapman. Ha, конечно, keyin bu darvozalarda качество bo'lmaydi, aziz aka. Bizni narximiz, Master Pirilani hamma ishlari sifatli. Birinchidan birinchi sort, ikkinchidan 5 yil garantiya. Shu qalin profilda ishlatganimizdan keyin 5 yil garantiya спокойно beramiz biz. Mana bu ruchkani uchidan ingichka, mana operator buni oling, yaxshilab oling. Mana ruchkaning uchidan ingichka profil, mana. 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 Конечно, bular мусор. Mana bunday qo'l bilan qissangiz egilib ketyapti. Bular ish emas, bular мусор. Qilyapsizmi, o'zingiz uchun qilyapsizmi? 1000 so'm qimmatmi, 2000 qimmatmi? Bu bekorga qimmat emas. Biz qilgan darvozalarni Qizilobod TV aytdiki, kim ko'tarsa deydi, 500 somon beraman deydi. Nima uchun? Bizni materiallarimiz qalin bo'lgandan keyin darvoza og'ir bo'ladi, buni ko'tarib bo'lmaydi. Hozir men darvozani bir qo'l, mana bir qo'l. Mana. Mana bir qo'llab ko'taryapman. Bir qo'l emas, mana shunday ikkita barmoqcha bas mana shu darvozaga. Qog'oz bo'lyapti, qog'oz. Shuning uchun bizni materiallarimiz qimmat bo'lgandan keyin, baquvvat bo'lgandan keyin bizni ishimiz xohlaysizmi, xohlamaysizmi qimmat bo'ladi, aziz aka ukalar. Hozir men darvozani bir oy bo'lgan установка qilganiga, hozir заказ chaqirdi, shuni remont qilib ketamiz endi. Hammaga sog'lik, omonlik, tinchlik, keyingi roliklarda ko'rishguncha. Assalomu alaykum, Master Pirilla подписчик lari. Mana shunday darvoza kerakmi? Любой namud, любой dizaynda tayyorlaymiz. Ekranda turgan nomerga telefon qilasizlar. Mana ochasizmi? Chillik bilanmi? Chillik bilan. Mana ochasiz. Mana. Chillik bilan tortasiz. Tamam, bu hech qanday og'ir joyi yo'q. Mana darvoza. Mana shunday darvozalar kerak bo'lsa, nomerga telefon qilasiz. Ha, Kanalga подписаться qilishni, layk tugmachalar bosish esdan chiqmasin. Hay, old, дальше videolar qo'yib boramiz. 2 kun, 3 kun, bir haftada bitta, ikkita video. Подписка, layk.